Şoralar davlatı 1937-1938 yıllarda avuç olgan katta qırğın davrida ko'plab begunoh kişilerini davlat ve cemaat, fan ve madaniyat arbobları, sanoat, qishloq xo'jaligi, transport rahbarlarini qamoqqa oldi. Ayni paytda uy bekasi bo'lgan ularning xotinlarini ham dalil isbotsiz qamashdi. Shu bilan birgalikda vatan ozodligi uchun jonini fido qilishga tayyor bo'lgan ziyoli o'zbek ayollari ham qatag'on qurboni bo'lishdi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoiylar ko'rsatuvi efirda. Bugungi ko'rsatuvimizda qatag'on qurboni bo'lgan o'zbekning ziyoli farzandi Matluba Muhammedovaning ayanchli taqdiri haqida hikoya qilamiz. O'tgan asrning 20-chi yillarida O'zbekistondan Germaniya, Turkiya singari mamlakatlar qatori Rossiyaning turli shaharlaridagi oliy va o'rta maxsus bilim yurtlariga O'zbekistondan ham yigit-qizlar o'qishga yuborilgan. Shulardan biri Moskvadagi O'zbek ishchi yoshlar fakultetida tahsil olgan Matluba Muhammedovadir. Matluba Muhammedova asli farg'onalik bo'lib, 1911 yili o'qimishli oilada tavallud topdi. Uning otasi Nur Muhammad Dada Muhammedov o'z davrining ma'rifatparvar va xur fikrli kishilardan bo'lgani uchun o'g'li Fathulla, qizlari Mahbuba va Matlubalarning ham zamonaviy bilimlarni egallashiga yordam berdi. Qizlarini dastlab oila davrasida, so'ng yangi maktablarga berib o'qita boshladi. Matluba Qo'qondagi bolalar uyida, keyin Toshkentdagi xotin-qizlar bilim yurtida tahsil ko'rdi. 1927 yilda esa Moskvada ochilgan O'zbek ishchi yoshlar fakultetiga o'qishga ketdi. Matluba Moskvada yaxshi o'qish bilangina cheklanib qolmay, bilim yurtining ijtimoiy madaniy tadbirlarida ham nihoyat darajada faol qatnashdi. O'sha davrda Moskvada yashab va ishlab turgan mashhur o'zbek ziyolilari Abdulhamid Cho'lpon, Shokirjon Rahimiy, Abdulhay Tojiyev va Hamdam Tojiyevlar bilan muloqotdan bahramand bo'ldi. Respublikamizda chop etilib turgan kitob, gazeta va jurnallarni tinmay kuzatib bordi. Abdulhamid Cho'lpon va Abdulla Qodiriy kabi yozuvchilarning asarlaridan zavq shaq olibgina qolmay, o'zi ham she'riy mashqlar qila boshladi. Uning bunday mashqlaridan ba'zilari devoriy gazetalarda bosilib, talabalar o'rtasida juda katta qiziqish uyg'otdi o'sha davrda. Bu mashqlarda Cho'lponning milliy istiqlolga umid va istidodga nafrat kayfiyatidagi she'rlari ta'sirli, kuchli bo'lib, ular Moskvadagi talabalar shuuriga ham yuqa boshladi. Bundan uning bu she'rlaridan siyosiy xato izlay boshladilar. Uni bilim yurti, komsomol tashkilotining majlislarida muhokama qildilar. She'rlarida millatchilik va sovetlarga qarshi kurash ruhi bor deb, hattoki komsomoldan chiqardilar. O'qishdan haydadilar. Bugun emas, bu muhokamalar oqibatida mazkur o'zbek ishchi yoshlarini bilim yurti ham hattoki yopib qo'yildi. O'zbek ishchi yoshlarining bilim yurti yopilgandan so'ng, Matluba Moskvada qolib, muzika bilim yurtiga o'qishga kiradi. Ammo ko'p o'tmay Toshkentga qaytadi va shu yillari Leningradda Politexnika institutida ta'lim olib qaytgan Vosiq Muhammedovga turmushga chiqadi. Matluba keyinroq Toshkent davlat tibbiyot institutiga o'qishga kiradi. Shifokorlik kasbini egallab, hamshaharlarning sihat-salomatligi yo'lida xizmat qilishni orzuladi. Ammo
Matluba Muhammedova'nın bu arzu umidi müstabit tüzümünün zarbalarına uçurup para para oldu. Uzbekistan İçişler Halk Komisarlığı'nın 1938 yıl 14 yanvarda Cinayet Kodeksinin 66. moddasının 1. bandı boyunca Matluba Muhammedova'nı kamakka alış hakkında karar çıkardı. Onu kamakka alınışıga asas bulgan aybnomasida aytilishicha go'yo u hozir hibsda bo'lgan Germaniyani ayg'oqchisi Sattor Jabbor, aksilinqilobiy millatchilardan cho'lpon va Muhammedovlar bilan yaqin munosabatda bo'lgan va aksilinqilobiy she'rlar bitib uni yashirin yo'llar bilan tarqatib kelgan va O'zbekiston Ichki ishlar xalq komissarligini o'sha 1938 yil 17 yanvarda Matluba Muhammedovani qamoqqa olish haqida chiqargan qaroriga qaraganda u shu vaqtda Toshkent davlat tibbiyot institutining 2-chi kursida o'qib, 1 may ko'chasidagi 90-chi uyda yashagan. Matluba Muhammedova so'roqni birinchi kunlardanoq o'ziga qo'yilgan ayblarni mutlaqo asossizligini aytadi. Jumladan 1938 yil 19 yanvarda, ya'ni hibsga olinganining 3-chi kuni bo'lib o'tgan so'roq vaqtida Ichki ishlar xalq komissarligi bo'lim boshlig'i tergovchi Agjigitov Matlubadan uning qamoqdagi eri Vosq Muhammedovni xalq dushmani sifatidagi faoliyat haqida ko'rsatma berishini talab qilganida Vosq Muhammedov xalq dushmani sifatida fosh etilgan. Uning aksinqilobiy faoliyati sizga ma'lum. Shu haqda ko'rsatma bering deb undan so'rashadi. U bu aybni mutlaqo asossizligini aytib, quyidagicha javob beradi. Vosiq Muhammedovni hech qanday aksinqilobiy faoliyati menga ma'lum emas deb javob beradi Matluba. Siz aksinqilobiy faoliyatingiz uchun hibsga olingansiz. Shu haqda ko'rsatma bering deb unga tahdid qilishadi. Men hech qanday aksinqilobiy faoliyat olib bormaganman deb keskin javob qaytaradi Matluba Muhammedova. Oradan bir oydan ko'proq vaqt o'tgandan so'ng Matluba Muhammedova yana tergovga chaqiriladi. 1938 yilning 21 fevral kunida bo'lib o'tgan tergovda unga turli xil ruhiy bosimlar ostida jismoniy kuch ishlatish yo'li bilan o'zlariga kerakli bo'lgan javobni olish uchun bir dag'dag'ali so'roqlar o'tkazishadi. Bunda Matluba dan asosan Moskvada kechgan talabalik yillari, uning aksilinqilobiy deb yozgan she'ri haqida so'rashadi. Turmush o'rtog'i Vosiq Muhammedov va opasi Mahbubaning turmush o'rtog'i bo'lgan kimyogar olim Sattor Jabborlarning bir sovetlarga qarshi bo'lgan yoki bo'lmasa josuslik faoliyatiga oid bir xabarlarni berishlarini talab qiladi. Tabiiyki, Matluba Muhammedova bu savollarning birortasiga ijobiy javob bermaydi. Aksincha, o'zini ham yoki o'sha o'ziga yaqin bo'lgan insonlarning ham aksil inqilobiy faoliyat haqida hech qanday xabar bilmasligini ma'lum qiladi va o'zini o'sha umumiy hayot yo'lini gapirib beradi. Uning gapirib bergan hayot yo'lida bu insonlarning bir xalq dushmani yoki bo'lmasa bir millatga qarshi bo'lgan insonlar emas, aksincha millat qahramonlarini biz ko'rishimiz mumkin. Men 1929 yilda cho'lponning hal bosilmagan kattagina she'rini o'qigach, aksil shuroviy millatchilik ruhida bir she'r yozdim. Mazkur she'rimda jorizmning ag'darilganiga 12 yil o'tganiga qaramay, shu davr ichida o'zbek xalqi ahvolida hech qanday o'zgarish bo'lgani yo'q. O'zbekiston xalqi ham avvalgidek mustamlaka sharoitidadir deb yozgan edim. She'r ishchilar fakultetining komsomol komitetiga ma'lum bo'lib, talabalarning umumiy majlisida muhokama qilindi. Mazkur majlisda men millatchilik g'oyalarini himoya qildim va buning uchun komsomoldan o'chirildim. Shundan keyin meni talabalar safidan ham haydashdi va Toshkentga qaytib keldim. 1932 yili hozirda qamoqda bo'lib, avval Germaniyada o'qigan opamning eri Sattor Jabbor menga bir nemischa jurnalni berib, unda mening 1929 yilda yozgan she'rimning nemischa tarjimada bosilganligini ko'rsatdi.
Sherga ilova tarzida tarjimonning maqolasi ham berilgan bo'lib, unda taxminan 19 yoshli o'zbek qizi Matluba Muhammedova o'z she'rida o'zbek xalqini sovet hukumatiga qarshi qurolli qo'zg'olonga chaqirat deb yozgan va mening g'oyalarimni maqtagan edi. Uning nomi ham esimda yo'q. Bir kuni 1937-yilda qarindoshim, o'qituvchi Rashid Tagirov bilan suhbat chog'ida men unga aytdimki, tez orada men va boshqa ko'plab o'zbeklar oliy ma'lumotli bo'lib, ruslar bilan O'zbekistonda rahbarlik lavozimlari uchun kurashishni boshlaymiz. Shunda milliy kadrlarimiz ko'p bo'lganida ruslar yetakchi rolni qo'lda ushlab tura olmaydi va o'z vataniga qaytishga majbur bo'ladi. Va O'zbekistonda faqat o'zbeklar qoladi. Ayni vaqtda Matlubani qamoqdagi eri Vosiq Muhammedovdan ham uning ishchilar fakultetidagi g'oyaviy zararli faoliyati haqida qo'shimcha ayblov ko'rsatmasini olishga harakat qiladilar. 1938-yil 17-may kuni Toshkent viloyati sudi kollegiyasi majlisida uning jinoiy ish ko'rib chiqiladi. Sud majlisini bayonnomasida yozilishicha Matluba Muhammedova o'zini aybini qismangina tan olib aytadi. Men talabalar orasida hech qachon sovetlarga qarshi ruhdagi targ'ibot olib bormaganman. Men rus qizlari bilan har doim do'st inoq bo'lganman. Ular hech qachon og'zimdan aksinqilobiy so'zlarni eshitishmagan. Men 1927-yilda Moskvada o'qidim. Opamning eri Germaniyada bo'lgan. Erim 1937-yil 16-dekabrda qamoqqa olingan. Akam ham xuddi shu yili qamoqqa olindi. U o'sha vaqtlarda qurilish institutining talabasi edi. Sherim mazmuniga keladigan bo'lsak, sherim bor yo'g'i 4 satrdangina iborat bo'lib, unda men dugonam erining hibsga olinishi nohaq bo'lganligi, u halol kishi va partiya a'zosi bo'lib, hech qanday ayib ish qilmaganligi haqida so'zlaganman xolos. Lekin qarorda keyinchalik tergovchilar tomonidan she'rimning mazmuni o'zgartirib yuborilgan. Mening aybim faqat she'r yozganligimda deb hisoblayman. Suddan yoshligimni inobatga olib, jazo chorasini yengillatishlarini so'rayman. Men qamoq lagerida halol ishlab, o'z xatolarimni tuzataman deb javob bergan edi. Sud hay'ati a'zolari Matlubaning nolalarini eshitmay, uni 10 yil qamoq jazosiga hukm qildi va 5 yil saylanish huquqidan mahrum qilindi. Shundan keyin Matluba Muhammedova jazo muddatini o'tash uchun uzoq Sibirning Usolskiy lageriga jo'natildi. U yerda o'ziga o'xshagan ko'plab begunoh mahbuslar bilan birga qahraton qish kunlari o'rtasida daraxt kesdi. Nazoratchilarining mahbuslarga nisbatan qo'pol muomalalari va haqoratlarining hammasini o'zini boshidan kechirdi. Matluba ro'y bergan adolatsizliklarga chiday olmay, haqiqatni talab qilib, hattoki SSR prokuraturasi va boshqa yuqori sud organlariga murojaat qila boshladi. Oradan 2 yilcha vaqt o'tgach, 1940-yilning 26-fevral SSR Oliy sudi jinoiy ishlar bo'yicha sud kollegiyasi majlisida Toshkent viloyati sudining 1938-yil 17-maydagi Matluba Muhammedovaning ishi yuzasidan chiqargan hukmi bekor qilinib, u ozod etildi. Matluba Muhammedovaning keyingi taqdirini uni opasi Mahbuba Muhammedova, o'sha 1907-yilda tug'ilganlar, ular 1978-yilda vafot etganlar, ularning o'g'li hozirda mehnat faxriysi, texnika fanlari nomzodi Burxon Jabbor hikoya qilib berdi. Hikoya qilib berishicha Matluba xonim uzoq Sibirdagi qamoq lageridan qaytganlarida men taxminan 7 chamasi 8 yoshli bola edim. U kishi surgundan juda ozib to'zib qaytgan edilar. Chunki xolam Sibirda o'rmon kesish bilan shug'ullanib, ko'p azob chekkan va u yerdan hatto boshqa Mahmudova deb o'zgartirilgan familiya bilan qaytgan ekanlar. Shunga qaramasdan xolam Toshmidagi o'qishlarini davom ettirishga kirishib, uni urush yillarida tugatdilar va Toshkentda shifokor vrach bo'lib ishlay boshladilar deb eslaydi Burxon Jabbor.
Urxon Jabborning xotiralari bizga Matluba Muhammedovaning keyingi hayoti haqida juda ko'plab ma'lumot beradi. Umuman Matluba va Mahbubalarning turmush o'rtog'i qamoqqa olingan paytda ayni paytda ikkita opa-singilga yana bir fojiali bir xabar bo'lgan ediki, bu 1937-yilda ularning akalari Fathullaning ham qamoqqa olinib, o'sha arxitekturada o'qib yurgan talabaning Varkutaga 10 yil surgun etilganligi bo'lgan edi. Urushdan so'ng vatanga qaytishga muvaffaq bo'lgan Fathulla juda og'ir jismoniy qiyinchiliklar sharoitida kasalliklarni orttirib kelgan edi. Yana bir jihati unga Toshkentda yashash uchun ruxsat bermaydi. Aksincha Toshkentdan 50 kilometrdan uzoqda yashash kerak edi. Sog'lig'idan ayrilgan Fathullani Namanganga joylashtirishga muvaffaq bo'ladi. Matlubaning o'zi ham Namanganga borib, ko'p yillar ukasini akasini davolaydi. O'sha akasini va oilasiga yordam berib, ayni paytda Toshkentda o'sha Sattor Jabborning farzandlari Orxon va Uzxonlarning tarbiyasida opasiga yordam berib yashadi. Umuman uning hayot yo'lida o'zi garchi oila qurib, farzand ko'ra olmagan bo'lsa ham, demak bu akasi va opasining oilalariga yordam bilan deyarli umrini shu insonlarga yaxshilik bilan o'tkazdi deb aytishimiz mumkin. Urxon Jabbor xolasining keyingi faoliyati haqidagi xotiralarini ham ehtirom bilan yodga oladi. Xolam Toshkentga kelganidan keyin ham shifokor bo'lib ishlab, keksa ota-onasidan, opasi Mahbuba Muhammedova va bizlarning holimizdan xabar olib turdilar. Chunki mening otam, mashhur ximik olimi Sattor Jabbor ham 1937-yil boshlarida Germaniya josusi sifatida hibsga olinib, biz yosh go'daklar ham moddiy, ham ma'naviy ko'makka muhtoj bo'lib qolgan edik. Xolam Namangandan qaytganlaridan keyin ham o'z sohalari bo'yicha ko'p yillar mobaynida mehnat qilib, xalqimizni sihat salomatligi yo'lida halol mehnat qildilar. Shunisi quvonchliki, ular hayotlik vaqtlaridayoq O'zbekistonni mustaqillikka erishganini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Xalqimizni sovet mustamlakachiligi zulmidan qutulgani uchun behad quvonib, bizlarni mustaqillikni qadriga yetishga va uning barqarorligi yo'lida tinmay kurash olib borishga da'vat etdilar. Va shu vasiyat ila xolam 1998-yil Toshkentda hayotdan ko'z yumdilar deb eslaydi. Я знаю, что многие из вас ненавидно верят в Бога. Думаете, что он вас... Шундай қилиб Матлуба Мухаммедова ва унинг эри таниқли ўзбек зиёлиси, Ўзбекистоннинг дастлабки бинокор муҳандислардан бири бўлган Восиқ Мухаммедов. Shu sohaning vakili bo'lgan akasi Fathulla Muhammedov hamda opasining eri mashhur o'zbek ximik olimi Sattor Jabborning begunoh qamalishi va jabrlanishlari yetmaganday, uning o'zi ham gunohsiz qamalib, bir necha yillar uzoq Sibir o'rmonlarida og'ir mehnat va haqoratlarni boshdan kechirdi. Matlubaning asosiy ta'sir qilgan adabiy inson bu Cho'lpon edi. U Cho'lponning ta'sirida vatanparvarlik mavzusida o'zi ham she'rlar yozdi. Ayniqsa katta yig'inlarda Cho'lponning she'rlarini o'qib ko'pchilikka mashhur bo'lib ketdi. Uning shuhrati hattoki SSR chegaralaridan yorib Yevropagacha kirib bordi deyish mumkin. 1929-yilda Berlinda o'qiyotgan kimyogar Sattor Jabbor o'zining Qurtulish yo'lunda asarida o'sha sovet yoshlari haqida, jumladan Cho'lponning ta'sirining ularga nihoyatda kuchli ekanligini gapiradi. 17 yoshli Matluba Muhammedova xonim deydi u o'sha kitobda Xalqimga she'rida o'sha shunday yakunlaydiki, she'rni hozir qo'zg'al, marhamatsiz qo'llar ostida ezilma, qoningni zahar qilib soch, bosh ko'tar millatim deb yakunlaydi she'rini deydi. Sattor Jabbor bu qahramon turk qizining o'sha go'zal she'ri
Avrupa'nın mashhur nashrlarida bir necha martalab ularning tillariga tarjima etilgan holatda yoyildi deydi. Ruslar bundan shunday qizidilarki, hattoki bir necha hafta o'tmay o'zbek o'sha ma'rif maktabini yopib yuborishga majbur bo'ldi deydi. Matlubaning masalasi o'sha komsomol tashkilotlari tomonidan ko'rildi. Komsomolskaya pravda gazetasiga unga 1927-yilda bir nechta maqolalar, tuhmat maqolalar chiqdi. Lekin Matluba ham o'zini huquqini beradigan qiz emasdi. U bir necha marta o'sha hukumatning ta'siri bilan o'zining o'sha murojaatlari natijasida o'qishini tiklab olib, Moskvada yana maktabni davom ettirishga muvaffaq bo'lgan edi. Xulosa o'rnida shuni aytish mumkinki, qatag'onning o'tkir tig'i erkaklar qatori ayollarni ham chetlab o'tmadi. Mustabid tuzumning noqonuniy va shafqatsiz faoliyatini xalqimizga yetkazish lozim, toki kelajak avlod mustaqillikni qadriga yetib, shukronalik bilan hayot kechirishsin. Siz Millatimiz fidoiylari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi ko'rsatuvda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.